O'z ovozini yozib olishimizni istamagan o'zgarliklardan biri 18 iyulga o'tar kechasi O'zgan shahrida o'zbek va qirg'iz yoshlari o'rtasida nizo chiqqanini aytdi. Unga ko'ra kech soat 9:00 atrofida davlat avtomobil nazorati xodimlari Avanti 3 rusumidagi avtomashinani to'xtatgan. Avtomashinada o'tirgan bir necha o'zbek millatiga mansub odam dan xodimlari bilan janjallashib ketgan. Dan xodimlari ularni qo'lini qayirib militsiya bo'limiga olib ketishga harakat qilayotgan paytda mahalla ahli asosan ayollar ularni himoya qilmoqchi bo'lgan. Shu asnoda voqea joyiga 100 ortiqroq odam to'plangan. Ozodlikka bog'langan o'zgarlikning aytishicha oradan ko'p o'tmay voqea joyiga 100 yaqin qirg'iz yoshlari to'plangan. Ularning hammasi bir xil kiyingan edi. Ustlarida shortik va futbolka bo'lgan hammasining. Ular sportchiga o'xshagan odamlar edi. Qirg'iz yoshlari mahalladagi masjid oldiga turib olib o'tgan ketgan odamlarni kaltaklashdi. Bir nechta mashina ham ziyon yetkazishdi, dedi ovozini yozib olishimizni istamagan o'zganlik manba. O'sh viloyat militsiyasi matbuot kotibi Jenish Ashirbayev o'zganlik manba aytgan xabarni qisman tasdiqladi. Chatak bo'lgandi, chatak bo'lmadi. Gayi bir nima to'sqon grajdanlar. Hech qanday nizolashuv bo'lgan emas. GAI xodimlari Hyundai Avanti rusumidagi mashinani boshqarib kelayotgan bir fuqaroni to'xtatgan. Unga nisbatan protokol to'ldirilayotgan paytda mahalladan o'tayotgan odamlar GAI xodimlariga to'sqinlik qilgan va protokol yozmaslikni talab etgan. Bu tortishuvga masjiddan chiqayotgan odamlar ham aralashib ketgan. To'planganlar militsionerlarning xizmat mashinasini oynasini pachoqlashgan. GAIga yordamga kelgan 2 militsiya xodimining ko'ylaklarini yirtib tashlagan. Dedi Jenish Ashirbayev. Militsiya rasmiysining aytishicha, janjal chiqarganlardan 2 nafari shundan so'ng militsiya bo'limiga olib ketilgan. Bundan norozi bo'lgan 100 yaqin o'zbeklar kech soat 9:10 atrofida militsiya bo'limiga borib, qo'lga olinganlarni ozod qilinishini talab etgan. Bilasizmi, ma'lumot arg'amdan ketadi. Ro'yxatni o'zbeklar bosib olib turganidan Aylanadiganlar qirg'iz yashagan qirg'izlar to'xtalib 2-chi ko'chada. Mish-mish tez tarqaladi, bilasiz-ku. Bu voqea o'zbeklar tuman militsiya bo'limini vayron qilishibdi, qabilada tarqalib ketgan. Yaqin atrofdagi 2-3 mahallada yashaydigan qirg'izlar to'planayotgan paytda militsiya xodimlari o'sha joylarga borib, tushuntirish ishlarini o'tkazib, olomonni tarqatib yubordi. Hech qanday nizolashuv, mushlashuv bo'lgan emas, dedi Jenish Ashirbayev. O'zganlik imom Hikmatulloh hoji 18 iyulga o'tar kechasi mahallada yig'ilayotgan yoshlarni oqsoqollar yordamida tarqatishga muvaffaq bo'lingani va katta janjalning oldi olinganini aytdi. Kechqurun bolalar to'planishgan ekan, shu salomat yaxshi aman tarqatib qoldik shu. Xudo saqladi, yaxshi. Yoshlar o'zlarining ba'zi qilayotgan harakatlarini bilishmay qolyaptilar shu. O'sh viloyat militsiyasi rasmiysi Jenish Ashirbayevning aytishicha voqeada ayblanib Abdullajonov Kamiljon Fayzullayev Bahromjonov. Kamiljon Abdullajonov va Bahromjon Fayzullayev ismli 2 odam qo'lga olingan. Ularga nisbatan jinoyat kodeksining bezorilik va hukumat rasmiysiga zo'ravonlik ko'rsatish moddasi bilan jinoyat ishi ochilgan. Jenish Ashirbayev 17 iyul kuni kechqurun o'zganga qo'shimcha militsiya kuchlari kiritilgani, vaziyat izdan chiqmasligini nazorat qilish maqsadida shahar ko'chalari kuchaytirilgan tartibda nazorat qilinayotganini aytdi. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek.